Assalomu alaykum, hunarmand obunachilar. Xudo xohlasa, ertang 31-dekabr kuni ishlarimiz, установка qiladigan ishlarimizni bugun to'g'irlab, краска larni urib, hammasini, замок larni joy joyidan indirib qo'ydik. Xudo xohlasa, ko'rib baho berasizlar. Ya'ni kumush variantdagi restavratsiya eshik, ya'ni oldin oltin bo'lgan, beri shuni restavratsiya kumush etib berdik. Ya'ni ko'rishingiz mumkin, bunda nash koronalari. Bunda yana bir klientimizni bino aytyapti bizlara, binolarni taxlab berdik. Yana ko'rishingiz mumkin, orqasi oq, elde sari. Bunda keyin bo'stona, Shavot bo'stona quriladigan eshigimiz, yarim eshigimiz, Adana eshiklari. Keyin bunda qo'shko'pira bir dona eshigimiz, aynali yarma bom, ikkisi bir xil, ko'rishingiz mumkin. Bunda keyin ikki eshigimiz yana bir. Bam yana bu yarma, aynasiz yarmani sheriki, ikki eshik. O'zingiz ko'rib bahosini berasiz. Замок lar ham 5 kiritda, yaxshi замок dan. Xudo xohlasa, yana so'ra kelib замок lar ham ajoyib bo'lib tushdi. Yaldirashlarına kirib ahamiyat berasizlar. Laklar sepildi. Xudo xohlasa, ajoyib etib. Ertang установка jarayonlarini ham qo'yib ko'rib boramiz. Bunda nash koronalarning üst koronalari bu. Bunda yoki eshigimizni koronasi erkak variantdagi korona avvalroq sotilgan ekan. Xudo xohlasa, ertang yangi yildan eshik установка qilamiz. Bu yilgi yangi yil oxirgi установка mizni yakunlab, xudo xohlasa, hammamiz oila davrasida o'tirib bir yangi yilni kutib olish nasib etsin hammamizga. Ishlarimiz yaqqan bo'lsa, zakaz berajak bo'lsangiz, bemalol telefon bog'lanaverasizlar. Sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Telefon nomerlarini aytib o'tamiz. O'zani Google'da, YouTube'da, Telegram'da, любой joyda qidirsangiz, Hunarmand Xiva deb shu yozuv bilan ya'ni chiqib keladi. YouTube, Instagram, Telegram, Hunarmand Xiva. Nomerlarimiz 91 996 19 49, 94 774 97 93. Ko'rishingiz mumkin. Aytgandek, buni aynalari yodviy variantdagi prostoy aynali, ya'ni обычный variant, bu kvadratning ichida bo'ladi. Buna pul qo'shimiz. Bu ham yaxshi aynali. 3 mm qalinligi, gil tashaladi, 3 yo'prakda paytiladi, 3 paxta deydi ko'p odam. Buna pul qo'shilmaydi. Bu ichida bo'ladi kvadratni. Agar aynasi qarshi bo'lib 6 millimetrlik go'ydirilgan bo'lsa, bu ham pul qo'shiladi. Aynali baho chiqyapti, shunga qarasha pul qo'shamiz biza. Acha, hammangizni ertang установка jarayonlaridagi videolarda like, obuna bo'lishingizni chorlab qolamiz. Xudo xohlasa, hammangiz sog' salomat bo'ling. Bizani kuzatishda davom eting. Yana shunday yaxshi eshiklarni sizlarga, xalqimizga yasab, uylaringizga, imoratlaringizga qo'yib berib yurish bizga ham nasib etsin. Ularni ochib beklab, to'y tomoshoda, yaxshi yo'llarda ochib beklab, farzandlaringiz kirib chiqish hammangizga nasib etsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hamma vaqt gapimiz, hammani uyida yaxshi kun bo'lsin.